Assalomu alaykum. Toshkent 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturlarimizda O'zbekistonda dollar, yevro va funtning rasmiy kursi yana oshdi. O'zbekiston Markaziy banki 2020-yilning 4-avgustdan xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Yangi qiymatga ko'ra, AQSh dollari kursi o'tgan haftagi kursga nisbatan 2 so'm 48 tiyinga oshib, 10.209 so'm 86 tiyinni tashkil etdi. Shuningdek, yevro kursi ham oshdi va 1 yevro 12.21 so'm 9 tiyin qiymatida belgilandi. Eslatib o'tamiz, Markaziy bank mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmagan. Yulduz Usmonova bir necha kun istimalab yotgani haqida so'zlab berdi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova shu kunlarda og'ir kasallikni boshdan kechirganini so'zlab berdi. Kasal bo'ldik, lekin vahima qilgim kelmadi. Nima qilaman, odamlarning kayfiyatini buzib. Kimdir meni yaxshi ko'radi, kimningdir ko'rishga ko'zi yo'q. Kasal ekanligimni aytib, muxlislarimni xafa qilib, meni xushlamaydiganlarni xursand qilgim kelmadi. Juda qattiq kasal bo'ldim. Sizga yolg'on, menga chin. Alloh doktorning ham yaxshisini yetkazdi. O'zi menga shifoni ham yetkazdi. Koronavirus bo'lmadim. Bronxial astma qo'zidi. Vrach menga har doim harakatda bo'lishni, shar puflashni hamda sodali suv ichishni tayinladi. Bir paytlar avariya bo'lib qovurg'am singanida shar puflagandim. Bu o'pkaga ham yaxshi ekan. Kim kasal bo'lsa, shar puflasin. Qiyin, lekin foydali. Lekin o'sha kunlari rosa yig'ladim. Allohimga duo qildim. Shukr, shu kunlarga ham. Faqat shu kunlarda bunaqa sharoitda olib ketma dedim. 4 ta odam ham kelmayapti-da janozaga. Korona desa qarindoshlar ham kelmayapti. Doktorlar ham kelsa kelmasa, hamma yoqda korona deb tashlayapti. Ko'pchilikda astma bor, ayrimlarda bronxit yoki pnevmoniya. O'zimizni asraylik, bolalarga muzlik ichimlik, muzqaymoq bermaylik, konditsioner yoki ventilyator ostida yotmaylik. Ilohim kasallarga shifo bersin, kasal bo'lmaganlarni bu balo chetlab o'tsin, deydi Yulduz Usmonova. Shuningdek, xonanda pandemiya davrida ayrim haqiqatlarni anglaganini ham aytib o'tdi. Men mana shu pandemiya paytida ancha-muncha aqlimni yig'ishtirib oldim. Menga foyda berdi. Oldin to'g'risi u kerak, bu kerak deb o'ylardim. Aslida insonga ko'p narsa kerak emas ekan. Bizning nafsimiz balo, odamlarga yomon bo'lib, ular o'lganida bizning ham ruhimiz tushib ketdi-ku. Demak, biz bir-birimizga kerakmiz. Bizning sog'lig'imiz bir-birimizga kerak. Agar siz sog'-salomat, bardam baquvvat bo'lib yursanglar, men ham tinch bo'lar ekanman. Shuni bildim o'zim uchun, deydi Yulduz Usmonova. Kasallikdan o'zboshimchalik bilan davolanishning asosiy xatolari aniqlandi. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligining bosh kardiologi Sergey Baytsovning xabar berishicha, niqob taqib yurishdan voz kechish bu odamlarning virus bo'yicha chegaralanishlarini bekor qilish jarayonidagi asosiy xatolardan biri sanaladi. Mutaxassisning fikricha, aynan niqob infeksiyaning tarqalishini kamaytirish imkonini beradi. Shifokor shuningdek, jamoat joylarida individual himoya vositalaridan foydalanishni atrofdagilarga hurmat belgisi deb ham atadi. Undan tashqari, Baytsov o'zboshimchalik bilan davolanish xavfiga ham e'tibor qaratdi. U shifokor maslahatisiz bir qator dori vositalarini qabul qilish jiddiy asoratlarga olib kelishi mumkinligiga aniqlik kiritdi. Xususan, gemorragik insult kelib chiqishi yoki oshqozon ichak tizimida qon ketish xavfi yuzaga kelishi mumkin. Shu bilan birga, Rossiyada virus bilan kasallanganlar soni 8 hafta davomida uzluksiz kamayib bormoqda. Yaqin o'tgan kunlar ichida mamlakatda 5427 nafar yangi kasallik yuqtirish holati aniqlangan. O'z o'rnida shifokor va teleboshlovchi Yelena Malышeva kimlarga niqob taqish taqiqlanishi haqida hikoya qilib bergan edi. Rossiya yil oxiriga qadar o'z elektromobilini ishlab chiqarishni boshlaydi. Rossiyaning birinchi elektr avtomobili Zeta avtomobilini seriyali ishlab chiqarish shu yilning oxirida Tolyatti shahrida boshlanadi. Bu haqda TASS xabar bermoqda. Savdo va sanoat vaziri Denis Manturovning so'zlariga ko'ra, ushbu mashinalarni eksport qilish mumkin. Aniqki, pandemiya loyihani ishlab chiqishda o'z ta'sirini ko'rsatdi. Umid qilamanki, barcha sertifikatlashtirish protseduralari yil oxiriga qadar yakunlanadi va yil oxirida hamkasblar seriyali mahsulot ishlab chiqarishni boshlaydi, dedi u.
Vazirning so'zlariga ko'ra, kompaniya loyiha uchun 100 million rubl miqdorida qo'shimcha investitsiyaga muhtoj edi. Pul mablag'larini ajratish masalasi avgust oyi oxirida Sanoatni rivojlantirish jamg'armasining ekspert kengashida ko'rib chiqilishi kerak. Bugungi kunda WMI kod qabul qilindi. Bu avtomobil ishlab chiqaruvchisi holatini belgilaydi. Ishlab chiqarishdan oldin elektr transport vositalari yig'ildi. Avtomashinalarni sertifikatlash bosqichi 70% ga yakunlandi, dedi u. Rossiya elektr avtomobillarini eksport qilish imkoniyatlari haqida gapirganda, Motorov hech bo'lmaganda boshlang'ich biznes loyihani o'z ichiga olganligini ta'kidladi. Zeta bu Tolyatti shahrida ommaviy ishlab chiqariladigan ixcham 3 eshikli birinchi rus elektr avtomobili. Elektr avtomobilining maksimal tezligi soatiga 120 km. Rossiya gazetasi xabariga ko'ra, asosiy konfiguratsiyadagi Zeta avtomobilining narxi 450 ming rublni tashkil qiladi. Rossiya poytaxtida bemorlar kamayib, shifoxonalar bo'shab qolmoqda. Bugungi kunda Moskva shahrida epidemiologik holat barqarorlashmoqda. Jumladan, keyingi kunlarda virus infeksiyasiga chalinish hollari 0,26% ni tashkil qildi. Bu haqda 2 avgustda Moskva virus bilan bog'liq vaziyatni nazorat qilish bo'yicha maxsus shtabga tayanib xabar berildi. Shaharda statsionardan tashqari pnevmoniya holatlari ham 2 baravarga kamaygan. Ayni paytda shifoxonalardagi COVID-19 va pnevmoniya holatlari uchun tayyorlab qo'yilgan 10.819 ta o'rindan 69,4% bo'shab qolgan. So'nggi haftaning o'zida ularning 20% sog'aygan bemorlar hisobiga bo'shatildi. Shahardagi 3 ta o'z yo'nalishini o'zgartirib, virus bemorlarini davolashga o'tgan shifoxona avvalgi faoliyati turiga qaytdi. Umumiy hisobda bugungi kunga kelib o'zining avvalgi standart faoliyatiga qaytgan statsionarlar 23 nafarga yetdi. Og'ir va o'ta og'ir bemorlar soni ham Moskva shahrida bir oy ichida 24% ga kamaygan. Shaharda kunlik infeksiya qayd etish holatlari ham 10 marta kamaygani aytilmoqda. Ma'lumot uchun, shu kungacha Moskva shahrida 242.713 nafar fuqaro virusga chalingan bo'lib, ularning 4.485 nafari vafot etgan. 181.342 fuqaro esa sog'aygan. Virusga qarshi vaksina uchun navbatda birinchi bo'lib turgan davlatlar ma'lum qilindi. Airfinity kompaniyasi ma'lumotlariga ko'ra, AQSh, Buyuk Britaniya, Yaponiya va Yevropa ittifoqi 1,3 milliard dozadagi ehtimoliy vaksinalarni olish imkoniyatiga ega. Tahlilchilar fikriga ko'ra, kambag'al davlatlar vaksinani olish uchun oxirgi qatorda turibdi. Bu haqda Kun nashri xabar berdi. AQSh, Buyuk Britaniya, Yaponiya va Yevropa ittifoqi davlatlari virusdan ehtimoliy vaksinaning 1,3 milliard dozasini yetkazib berishga kelishib oldi, deya xabar qildi Bloomberg Londonda joylashgan Airfinity tahlil markazi ma'lumotlariga asoslanib. AQSh va Britaniya Sanofi hamda GlaxoSmithKline Plus Yaponiya esa Pfizer kompaniyasi bilan yetkazib berish to'g'risida shartnoma imzoladi. Bloombergning ta'kidlashicha, Yevropa ittifoqi mamlakatlari ham sotib olishda tajovuzkorlik ko'rsatmoqda, ammo vaksinalarning samaradorligi hali isbotlanmagan. Tahlilchilarga ko'ra, yetkazib berish miqdori ko'payishi hamda hali yopilmagan bitimlarni hisobga olgan holda, ushbu mamlakatlar o'zi uchun ta'minlagan dozalar miqdori 1,5 milliardga ko'payishi mumkin. Shuning uchun ular boshqa davlatlar vaksinaga navbatda oxirgi bo'lib qolishidan xavotirda. Xalqaro tashkilotlar va qator davlatlarning va'da berishicha, vaksinalar barchaga taqdim etiladi, ammo 7,8 milliard odam yashaydigan dunyoda dozalar soni yetarli bo'lishi dargumon, deb yozadi Bloomberg. Qashshoq davlatlar 2009-yilda cho'chqa grippi pandemiyasi davrida ro'y bergan vaziyat yana takrorlanishdan tashvishda. O'shanda boy davlatlar yetkazib berish jarayonini monopollashtirdi, deya xabar beradi agentlik. Ilmiy taraqqiyotga optimistik baho berilsa ham, butun dunyo uchun vaksinalar soni yetarli bo'lmaydi, deya ma'lum qildi Airfinity bosh direktori Rasmus Behansen. Bundan tashqari, ko'plab vaksinalarda odamlar uchun bitta emas, balki 2 ta doza kerak bo'lishini hisobga olish lozim, deya qo'shimcha qildi u. Oksford universiteti, Britaniya, Shvetsiyaning AstraZeneca, shuningdek, birgalikda vaksina ishlab chiqayotgan Pfizer va BioNTech tadqiqotlarining so'nggi bosqichida, deb yozadi Bloomberg. Ammo ishlab chiquvchilar hali preparatning samaradorligini isbotlashi va ishlab chiqarishga ruxsat olishi kerak. Airfinity taxminlariga ko'ra, global miqyosda vaksinalarning yetkazib berilishi 2022-yilning birinchi choragiga kelibgina 1 milliard dozaga yetadi.
Iyul oxirida Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining favqulodda vaziyatlar bo'yicha dasturi rahbari Maykl Rayan Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti preparatlarni adolatli taqsimlash uchun harakat qilayotganini bildirdi. Virusdan vaksina boylar uchun ham, kambag'allar uchun ham emas, ular hamma uchundir, dedi u. Rayanning so'zlariga ko'ra, vaksinatsiya 2021-yilning birinchi yarmidan avval yuz bermaydi. Rossiyada Sog'liqni saqlash vazirligi rahbari Mixail Murashkoga ko'ra, ommaviy emlash joriy yilning oktyabr oyida boshlanishi kerak. Uning aniqlik kiritishicha, rossiyaliklarga Gamaleya nomidagi Milliy epidemiologiya va mikrobiologiya tadqiqot markazida ishlab chiqilgan klinik sinovlar yakunlangan vaksina beriladi. Preparat xavfsiz va samarali ekanligi isbotlandi, deya qo'shimcha qildi vazir. Iyul oyi oxirida AQSh prezidenti Donald Tramp mamlakat Remdesivir preparatining 90% zaxiralarini sotib olganini bildirdi. Uni Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti test paytida COVID-19 ga qarshi yaxshi natijalarni ko'rsatgan yagona antivirus dori deb atamoqda. Shu tariqa Qo'shma Shtatlar boshqa mamlakatlarga bu preparatni olish imkoniyatini sezilarli darajada cheklab qo'ydi, deb yozadi The Guardian.